Венецияда өтіп жатқан 17-ші халықаралық архитектура биналесі Өзбекстан өз іштірокін давам еттірмақта. Биналеде Өзбекстан павильоны май айда ашылған. Бұл Өзбекстан үшін дебют болған еді. Мазкур халықаралық көргезмеде мамлекетіміз махалла, шаһар ва қышлоқ hayoti loyihasi bilan ishtirok etyapti. Loyihani Өзбекстан павильоны комиссары мәдениет ва санатны ровжландырыш жамғармасы ішлеп шыққан. Loyihaga nomlari dunyoga mashhur архитектура ва дизайн профессорлары, ovoz rejissyorlari, rassom ва fotograflar, shuningdek o'zimizning yosh mutaxassislarimiz jalb etilgan. Oydan beri Venetsiyadagi o'zbek mahallasiga 20 mingga yaqin odam tashrif buyurdi. Endi ular O'zbekiston pavilyonida mahalla hikoyalaridan bahramand bo'lishadi. Mahalla hikoyalari karnay surnay sadolar bilan boshlandi. Musiqachilarimiz o'zlari bilan barchani milliy pavilyonimizga ergashtirishdi. Karnay va surnaychilarimiz mahallalarda, to'y tomoshalarda yangraydigan mumtoz musiqalarimizni ijro etishdi. Juda ajoyib bo'ldi. Men shunga o'xshash konsertni hech qachon ko'rmagandim. Musiqiy ovozlar juda tabiiy, super. Kuni ikkinchi yarmida ham O'zbekiston pavilyoni san'atsevarlar bilan to'la bo'ldi. O'zbek milliy musiqalarimiz tashrif buyuruvchilarni ohanrabodek o'zga sehrladi. Hozir ustozlarni o'sha o'zimiz klassik asarlarimizdan ijro qildik. Orfon Xatamov asarlaridan ijro qildim. Ohista-ohista yoki qosh yosinmi degan bu asarlar o'zimiz xalqimizning diliga, qalbiga va qon-qoniga singib ketgan asarlar. Siz eshitib turgan italiyaliklarning yuziga qaradingizmi? Qanaqa qabul qilishyapti? Albatta qaradim. Ular ham endi diqqat bilan o'zgacha bir ma'nosini tushunishga harakat qilishib yetishdi menimcha. Lekin ham tushunishmaydi. Ohanglarini his qilib. Yo nimaga? Musiqa albatta til tanlamaydi. Musiqa odamni qalbi bilan qalbini bog'laydigan narsa. Masalan, o'zim maqomchi bo'lsam ham, men italyan operalarini yaxshi ko'p eshitaman masalan. Tushunmasam, albatta tushunmasam ham, chunki qalb bilan bog'langan narsa-da bu musiqa. O'zim professorman, universitetda dars beraman. Menga o'zbek milliy musiqasi juda yoqadi, ayniqsa shashmoqom. Мы сегодня посмотрели концерт. Bugun konsert tomosha qildik. Oldinda bizni nimalar kutyapti? В рамках Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi tomonidan ishlab chiqilgan ta'lim va madaniy tadbirlar doirasida mahalla arxitekturasiga oid ochiq ma'ruzalar, uchrashuvlar o'tkaziladi. Shuningdek, afsonaviy film Mahallada du-du gap namoyish etiladi. Qaysi tilda? Он будет o'zbek tilida faqat subtitr bilan. Bugun konsert bo'ldi. U orqali O'zbekistonning madaniy merosi, qadriyatlari ochib berildi. Haqiqatan ham tashrif buyuruvchilar katta zavq olishdi. Demak, oldinda italiyaliklarni qiziqarli tadbirlar kutyapti. UzReport TV kanali, shuningdek, Madaniyat va san'atni rivojlantirish jamg'armasi hamda Milliy pavilyonning internetdagi sahifalarini kuzatib boring. Gulnoz Husanova va Javohir Turg'unboyev, Venetsiya, Italiya.